başlayınız. İsminiz değil mi? İbrahim. Mubine. Şahzat. Ezazi. Aminehan. Yaşınız ne ikide? Sekizde. Yettide. Alt. Beş. Dörde. İçte. Siz yaşı bola mısınız? Ha. Ha. Hı. Hı. Ha. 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 Yaşı bolalar kanaka bo'lish kerak? Aqlli dona. Odobli bo'lish kerak. Oshni aytgan yig'ish kerak. Yaxshi yurish kerak. Ajonisiga qarash kerak. Aqlli bo'lish kerak. Siz ota-onangizni aldaysizmi? Yo'q. A'a. Aldamayman. Yo'q. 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 Ota-onangiz sizni aldaydimi? Uyda urush janjal bo'ladimi? Bo'lib turadi. Bo'ladi. Yo'q. Ozgina bo'ladi. Uyda urush janjal bo'lsa kim aybdor bo'ladi? Kattalar. Hech kim. Hech kim. Hech kim. Agar aybdor bo'lsa, otasi bo'ladi. Kattalar nimaga janjal qilishadi o'zi? Ani erin jahlin chiqarsa, ishonchingmi? Babam tushunmasa janjal bo'ladi. Ular bir-birini xafa qilib qo'ysa, o'shaning uchun janjal qilib qo'yishadi. Dunyoda yaxshi odamlar ko'pmi, yomon odamlar ko'p? Yaxshi odamlar ko'p. Yaxshi odamlar ko'p. Yaxshi odamlar. Yaxshi odam. Yaxshi odamlar. Yaxshi odamlar ko'p. Dunyoda eng yomon ish nima? Dunyoda urush, sigaret chekish, aro ichish, janjal qilish, aldash. O'g'li, yolg'on gapirish, shunarsa qilmaslik, yig'latish. O'g'irlash yomon. Dunyoda nima yo'q bo'lib ketishini istaysiz? Urush yo'q bo'lib ketishini istayman. Yomon bo'lib urush janjallar. Yomon odamlar. Hamma bo'l bo'lishini xohlayman. Sizni kattalar ko'rib turibdi. Kattalarga nima degan bo'lardingiz? Urushmanglar bir-biringlardan dedim. Yaxshi bo'linglar. Yomon ishlar qilmanglar. Ko'p janjal qilmanglar. Bo'lsa necha kunda baraka nima edi? Bir hafta baraka ketadi. Yaxshilik bilan yashash kerak.